Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida istiqomat qiluvchi E'tiborxon ona siz bilan bog'landikmi? Ha? Onajonim, sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q. Biz sizni Yurakdan xatlar kanalidan bezovta qilyapmiz. Men olib boruvchi Gulsanamxon bo'laman. Ha, sanjonim sog' bo'lsin. Biz siz bilan jonli efirdamiz. Esdalik uchun ovozimiz radio to'lqinlari orqali yozib borilmoqda. Avvalo sizni tug'ilgan kuningiz bilan muborakbod etamiz onajon. Voy rahmat, sanjonim sog' bo'lsin. Bilasizmi sizga bir ajoyib yaqiningiz o'zini olam dil izhorlari bilan yuragidagi gaplarni bizning kanalimiz orqali sizga yetkazmoqchi bo'ldilar. Ha, rahmat. Va u inson sizning yaqinlaringizdan kim bo'lishi mumkin? Kim deb taxmin qila olasiz onajonim? Kim bo'lishi mumkin ekan endi? Qizlarimdan hammasidan amal qilaman endi. Birortasini taxmin qilib ko'ring-chi onajonim. Ha, Madina qizimmikin? Albatta, to'g'ri topdingiz. Mehriboningiz. Sizning jondan aziz mehriboningiz, farzandingiz, qizingiz Madinaxon opa sizga barcha yaqinlaringiz nomidan tabrik yubordilar. Ha, rahmat, sanjalari sog' bo'lsin ilohim. Bolalarning orzu havasini ko'rsin ilohim. Ilohim onajonim aytganingiz kelsa, maylimi? Sizga shu tilaklarni o'qib eshitirsam, eshitasizmi? Ha, mayli. Bugun dilda ajib hayajon. Bugun quyosh o'zgacha porlar. Bugun sizni shirin orzular yana bir bor bag'riga cho'rlar. Aytadurlar turfa qutlovlar, umringiz go'zal baxtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tunda oy shu'lasi yoritgan paytlar. Shunda ona deya yozaman baytlar, onam bor kelmaydi sira bir dardlar. Bugun volidamning tug'ilgan kuni. Ko'zlarim munchog'im, yuzi oftobim, baxtli onlarga boy umr kitobim. Bu hayot yo'lida bo'lgan chirog'im, bugun volidamning tug'ilgan kuni. Tunlari uxlamay yo'lim zor kutgan. Boshdan ne azob sinovlar o'tgan, hasratu dardlarini ichiga yutgan. Bugun volidamning tug'ilgan kuni. Dunyoga keldim shodlanib onam, hammadan chiroyli o'zi yagonam. Boshga sinov kelsa bo'lib parvonam, bugun volidamning tug'ilgan kuni. Umrimiz o'tadi, ulg'aydik biz yosh. Bo'lmasin onamni ko'zlarida yosh. Madinaxon bag'ringizga qo'yadilar bosh, bugun volidamning tug'ilgan kuni. Niyat qiling, yomon bo'lmasin, orzu qiling, armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta, Alloh yo'llaringizga omad bog'lasin. Dildagi mehringiz bo'lmasin ado, aziz boshingizni asrasin Xudo. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Onajonim, yana bir bor payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Amin. Sanjonim sog' bo'lsin ilohim. Bolalarimizni ham Xudoya hammalarni ham sanjonim sog' bo'lsin. Qizimni ham, Madinaxonni ham ikkala farzandlari Xudoya katta yigitlar bo'lishib, bilimli bo'lsin ilohim. Yaxshi o'qishlarga kirsin o'g'illari ham. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga yetsin Allohim. Ilohim onajonim, aytganingiz kelsin, yana bir bor tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Ilohim bugungidek xursandchilik kunlarni ko'pini ko'rib yurishingizga doimo nasib qilsin. Aytganingiz kelsin ilohim. Sizlarni ham tandirlaringiz sog' bo'lsin. Mana shunchalik sizga nimalarni yetkazib turibsizlar. Rahmat. Ishlaringga omad tilayman ilohim. Sizga ham kattakon rahmat. Shunday chiroyli samimiy tilaklar bildirganingiz uchun. Rahmat. Ko'p yashanglar ilohim. Rahmat onajonim. Xo'p. Yuzimga nur sochgan quyoshim onam, qalbimga dur sochgan quvonchim onam. Dard cheksam bolam deb boshimni silab, yonimda kulib keyin yig'lagan onam. To'ydim tashvishlardan, g'iybat mishmishlardan, yuring aylanamiz olib
beray zo'r mollardan, to'ydim yolg'onlardan, soxta insonlardan. Bor bo'lsangiz bas kechdim bu yolg'on dunyolardan. Yuragizda dardlaringiz ko'p, farzand bo'lib seza olmadim. Bolamga men mehr berib, sizdek ona bo'la olmadim. Qancha tikan bosib o'tgan, izlaringiz bosa olmadim ona. Sizdek bo'la olmadim ona. Kim yana kimdan uzar, oyog'ingni chalib uzar. Jim qaraysan atrofingga, do'sting kulib sendan uzar. O'rningizni bosolmaydi hech kim. Mehribonim onam. To'ydim tashvishlardan, ay shu ishratlardan. Yuring aylanamiz, olib beray zo'r mollardan. To'ydim yolg'onlardan, soxta insonlardan. Bor bo'lsangiz bas kechdim bu